Bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, katta Z, katta M, keyin 322, keyin 377 soniyani yozib, ana joyiga men bilan o'ynashinglar mumkin. O'zinglarnikini yozib qo'ysanglar, man ham sizlarga qo'shilib o'ynayman. Qarindoshlarimdan tashqari, chunki qarindoshimni hammasini IDsini bilaman. IDlarini. Men M5 F90ni bekordan bekorga olib yurganim yo'q. Unda ikra qilib, xo'p, bittasi M5 F90 yana sotayotganida sizlarga mana shu M5 F90ni beraveraman. Lekin men o'zimga o'sha yaxshisini olib olaman. Sizlar mahallada M5 F90ga bo'lasizlar. Men esa yengil boshqalar haydaganini olaman. Uchta mashina sotib olish kerak. Ketdik, bo'lmasa biza taksichilik qilamiz. Uyga tez o'chib qolsa, meni xafa bo'lmanglar. Bir kun 2 kunda video qo'ymayman. Bir kun 2 kun balki video qo'ymayman. Birinchi kunni o'zida qo'yaveraman. Chunki keyin ertagidan uni ertasiga ham dam, menga keyin uni ertasiga ham dam. Shanba kuni ham, bugun juma kuni, keyin 2 kun shanba, yakshanbadan, shanba kuni O'zbekistondagi Konstitutsiya 1992-yil 8-dekabrda Konstitutsiya qabul qilingan. O'shanga 8-dekabr hammaga bir kun dam bo'ladi. Keyin 3 kun uyda o'tirasizlar, mani videomni ko'rasizlar. Men 8tacha video chiqaraman 3 kun ichida. Birinchi qism, ikkinchi qism degan joy.